Assalomu alaykum, mening qadrli obunachilarim va muxlislarim. Sizlarga mana sexdan, xudo xolasa, ishlab chiqarish seximizdan ajoyib turda bo'lgan so'rilar yig'mali holatda hozir seximga kelganman, ko'rishingiz mumkin. Albatta, объем juda katta. Shunday tayyor holatda qilib qo'yganmiz. Mana dolanali variant, dilali variant, kimga qanaqasi kerak bo'lsa, sifatlari eng удар idan bo'ladi, xudo xolasa. Obunachilar, kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. So'ridan, tapchandan chorpaya deydi, qaydadir supa deydi. Muammosi yo'q. Mana shunaqa holatda, yig'ilgan holatda boradi. Materiallari, mana xomliklarini ham ko'rishingiz mumkin. O'ta sifatlisidan bo'ladi mana yog'ochlari. Shulardan ishlab chiqariladi albatta. Shunday yog'ochlarni shunaqangi qilib ishlab chiqaramiz. Mehnat uchun bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, obunachilar. Bizni manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Shahant Olchin qishlog'idan оптом ga ham kelishilaveradi. Aloqaga chiqilaveradi, xudo xolasa. Video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Kanal rivoji uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.